Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi dars mashg'ulotimiz avtomobillarning rivojlanish tarixi va aloqa yo'llari fanidan ma'ruza dars mashg'uloti hisoblanadi. Bugungi mavzuimiz aloqa yo'llarining iqtisodiyot tarmoqlarini rivojlantirishdagi o'rni. Hop. Rejamiz birinchisi aloqa yo'llarining rivojlanish bosqichlari. İkincisi aloqa yo'llarining tasnifi, uchinchisi respublikada transport yo'laklarida bo'lgan talablar, to'rtinchisi Buyuk Ipak yo'lining hozirgi o'rni. Mana sizlarga tayanch so'zlar berilgan, tayanch so'zlardan foydalanib dars mashg'ulotini olib boramiz. Xo'p, aloqa yo'llarining rivojlanish bosqichlari. Aloqa yo'llari insonning qisman mavjud bo'lishi bilan hamda kishilik jamiyati tarixi bilan chambarchas bog'liqdir. Aslida jamoa tuzumi davrida odamlar o'zlarining transportga bo'lgan ehtiyojlarini oddiy vositalar bilan qondirganlar. Kishilik jamiyati rivojlanishi bilan transport turlaridan dengiz va daryo transporti birinchi bo'lib rivojlana boshlagan. Keyinchalik quruqlikda harakatlanuvchi transportlar ham rivojlana boshladi. Insoniyat eng yirik yutuqlaridan biri bu eramizdan 3500 yil avval Mesopotamiyada g'ildirakning ixtiro qilinishidir. Olimlarning aytishicha, g'ildirak birinchi bo'lib O'rta Osiyoda paydo bo'lgan ekan. G'ildirakning paydo bo'lishi transport vositasining yuzaga kelishiga asos soldi. Feodalizm davriga kelib, asosiy transport vositasi ot arava bo'lgan. Sanoatning rivojlanishi bilan transport ham rivojlandi. Birinchi bo'lib bug kemalari, parovozlar, quruqlikda yuruvchi bug mashinalari, keyinchalik esa bug samolyotlar yaratildi. Transportning rivojlanishi o'z navbatida aloqa yo'llarining rivojlanishiga olib keldi. Quldorlik jamiyatida quyidagi yo'llar turi mavjud edi: savdo yo'llari, harbiy yo'llar, davlat yo'llari, chopar jo'natiladigan askarlar o'tishi uchun, o'lja keltirish uchun, davlatni boshqarish uchun va diniy marosimlarga, ya'ni ibodat yoki tantanali jarayonlar uchun mo'ljallangan yo'llar. Qadimgi savdo yo'llari bronza asri boshlarida paydo bo'lgan. Eramizdan avvalgi 2-asrda Buyuk Ipak yo'li paydo bo'lgan va undan 1300 yil foydalanilgan. Ipak yo'li arab mamlakatlarida boshlanib, O'rta Osiyo orqali Xitoyga borgan. Chingizxon davrida ushbu yo'ldan 300 yil bu yo'ldan foydalanilmagan. Yo'l qurilish Rim imperiyasi davriga eng yuqori saviyada rivojlangan. Rim yo'llari asosan qattiq mustahkam tosh materiallardan tashkil topgan. O'sha davrda transport vositalarining takomillashganligi, ya'ni oldi o'qining burilmasligi tufayli yo'llar to'g'ri va uzun qilib burilishlarda esa yo'llarning kengligi 2 marta kengaytirib qurilgan. Va siz tasvirda ko'rib turgan fotosurat Vavilondagi Marduk xudosining qasrga boradigan yo'l kundaran kesim elementlari. Aloqa yo'llar tasnifi. Qadimgi savdo yo'llari bronza asri boshlarida paydo bo'lgan. Eramizdan avvalgi 2-asr Buyuk Ipak yo'li paydo bo'lgan va undan 1300 yil foydalanib Ipak yo'li arab mamlakatlaridan boshlanib, O'rta Osiyo orqali Xitoyga boradi. Chingizxon davrida 300 yil bu yo'ldan foydalanilmaganligini aytib o'tdik. Olib borilgan tekshirishlar shuni ko'rsatadiki, eramizdan avval 10-11 asrlarda Xorazm shohlar shoh yo'li
Borbuluk ı Ürgünç'ten Ural ve Volga geçe devam etti. Bu yolda her 25 kilometrede karvansaraylar, kudurlar joylaşkan. Dini marosimlar o'tkaziladigan odamlar ko'p yig'iladigan tantanali marosimlar o'tkaziladigan joy yo'llar ravon bo'lishi talab etiladi. Rim imperiyasi 90 ming kilometr tosh qoplamali magistral yo'llarga ega edi. Tuproqli va shag'al yo'llarni hisobga olgan Rim imperiyasining yo'l tarmog'ining uzunligi 250-300 ming kilometrni tashkil etar edi. 1871 yılda Amerika Qo'shma Shtatlarida birinchi asfalt qoplamali yo'llar yotqizildi. Shaharlarda asfalt qoplamalar ko'payib bordi. Avtomobillar rivojlanishi bilan yo'l qurilish me'yorlari va qoidalari ham o'zgarib bordi. Birinchi texnik shartlar 1931 yil, keyingisi 1934 yilda chiqdi. 1938 yil ko'prik va yo'llar qurish texnik shartlari tasdiqlangan edi. Endi aloqa yo'llari bu ko'p tarmoqli va murakkab xo'jalikdir. Aloqa yo'llari tarmoqlari transport vagonlar, lokomotivlar, kemalar, tankerlar, avtomobillar, konteynerlar, samolyotlar, saralash va yuk yo'lovchi bekatlari, vokzal, portlar, aerodromlar, har xil turdagi yuk ortuvchi va tushiruvchi mashina mexanizmlari va jihozlar ta'mirlash zavodlari faoliyati bilan chambarchas bog'liq. Aloqa yo'llarining tasnifi quyidagilardan iborat: temir yo'llar, avtomobil yo'llari, suv havzalaridagi aloqa yo'llar, havo yo'llari, sanoat yo'llari, xo'jayilik yo'llari, shahar ko'chalari va yo'llari. Mana bu diagrammada umum foydalanadigan avtomobillarning tarmog'ini rivojlanish dinamikasi ko'rsatib qo'yilgan. Bunda bu diagrammada yo'llarning umumiy uzunligi, davlat ahamiyatidagi yo'llar, mahalliy ahamiyatidagi yo'llar, asfalt beton qoplamali yo'llar, shag'alli yo'llar, xalqaro ahamiyatdagi yo'llar, viloyat ahamiyatidagi yo'llar, sement beton qoplamali yo'llar, qora qoplamali yo'llar, tuproqli yo'llar yillar miqyosida ko'rsatib qo'yilgan rivojlanish tarixi. Respublikada transport yo'laklarida bo'lgan talablar, respublika iqtisodiy rivojlanish shartlarini ta'minlaydigan xalqaro transport yo'laklarini barpo qilish, tranzit va viloyatlar oralig'iga ishonchli transport aloqasini ta'minlash, respublikaning tashqi integratsiyalashgan va ichki birikkan yagona transport muhitini shakllantirish, qolaversa buyuk ipak yo'lini qayta tiklash va jahon bozorida bozorga chiqish kabi masalalar davlat yo'l siyosatining ustuvor vazifalari hisoblanadi. Hozirgi vaqtda O'zbekistonimizda umum foydalanadigan yo'llar 42530 km bo'lib, shundan 2425 km tog'li avtomobillar hisoblanadi. Tog'li avtomobillar katta foiz tashkil qilmasa-da asosiy transport yo'laklarini tashkil qiladi. Xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan M39, Olmaota, Bishkek, Toshkent, Termiz va A376 Toshkent O'sh avtomobil yo'llarining tog'li uchastkalari bugungi kunda respublikaning asosiy transport arteriyalaridan tashkil qiladi. Buyuk ipak yo'lining hozirgi o'rni. Bugungi kunda davlatimiz tomonidan transport yo'laklarini rivojlantirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Bu borada Yevropa hamjamiyati ta'sis dasturi asosida tuzilgan Tragida loyihasi O'zbekistonda qo'llab-quvvatlanishi bunga misol bo'ladi. Keyingi yillarda Buyuk ipak yo'lining tiklash masalasida shu ikkamizda bir qator ulkan ishlar amalga oshirilmoqda. Mana bu xaritada O'zbekiston respublikasining xaritasi, ya'ni asosiy qon tomiri hisoblangan A376, M39, A376 avtomobil yo'llarining ko'rsatib qo'yilgan.
E'tiboringiz uchun rahmat.